Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda O'zbekiston bozorlaridagi har kunlik valyuta kurslarini kuzatib borishingiz mumkin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugun 2025-yil 12-dekabr sanasi O'zbekiston bozorlarida dollar, yevro va rubl kurslarining olinishi va sotilishi bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Unga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1 million 212 ming so'm, sotsangiz 1 million 207 ming so'mni tashkil etmoqda. Eski namunadagi 100 dollar kursi esa sotsangiz 1 million 200 ming so'mni tashkil etmoqda. 100 yevro kursi esa olsangiz 116 dollar, sotsangiz 113 dollarni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi esa olsangiz 153 ming so'm, sotsangiz 148 ming so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyatlardagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.